Assalomu alaykum azizlar. Bugungi she'rimni ayollarga bag'ishlayman. Ayolsan, dugonamsan, opa-singil, hamnomayolsan. Ba'zidachi yechilmagan jumboq savolsan. Hayo, iffat, sadoqatni pok saqla mudom. Axir sening noming ona, ulug' ayolsan. O'z yoringga sadoqatni saqla arshingda. Gunohlarning yuzi qaro bo'lsin qarshingda. Saratonni sezmasinlar hatto dashtingda. Tiriklikni bunyod etgan buyuk ayolsan. Gar o'qisang vahimali, qo'rqinchli Tehron, har satrida faryod chekar qanchalar armon. Ayollarni urab turar fitna-yu gumon. Yo'q, bundayin hayot tarzi bo'lmasin mehmon. Sen o'tmishi sadoqatga to'liq ayolsan. Hali biz uchun o'tmish emas, ko'z o'ngimizda soldat yorini yillab kutgan ayollar ozmi? Bir sadoqat so'zi kamdir ular sha'niga. Hech bir shoir topolmagay muqaddas so'zni. Oddiygina bir to'siq deb o'zini yoqishlar. Ayol uchun kurash emas, og'ir haqorat. Ayshu ishrat girdobida marjon taqishlar. Umr uchun qora dog'dir, o'chmas malomat. Goh eshitsam ishonmayman pana-panada. Yosh qizlar o'zini bozor aylaganini. Sezarmikan bu qaytmas umr, bilib bilmay tirik sazo aylaganini. O'zingsan-ku parilarning malak hilqati. Ogoh bo'lay momolarning haqqi hurmati. Sen haqingda bitib ketgan ajdod bobolar, ul maqtovli qissalaring yetmagil yolg'on. Sadoqatdan qura olsang chin ko'shkli ayvon. Zulxumorning qalbidagi duru marjonsan. Dugonamsan, opa singil, hamnomayolsan. Ba'zida yechilmagan jumboq savolsan. Hayo, iffat, sadoqatni pok saqla mudom. Axir sening noming ona, ulug' ayolsan. Rahmat azizlar.